Tohir polvon. Chiroqchidan. Navro'z aka ikkalasi qarang. 150 mingsiz zoti bor, chop. 150 mingsiz. Omadingda bersin jo'q. Halol polvon bo'ldi. Bo'l xalos otib ber. Necha kib qolsang, bir ochsin, tushundingmi? Rozimisizlar? Qayani menga undi deyapman. Ol kurash, bular. Bolon, davay. Surilda qarqa, yaxshi gapiradi. Ha, taniyman. Ular tan. Sizni tanimayman. Ular taniyman. Bo'ldi, tuyda gapi xolob. Davay, suring. Ey. Berkka kelak, kel. Bo'ldi, oxirki kel. Tez kel. Bular bo'lyari. Hozir olishdi. Bular hozir sen olib kelasan, uni bizga ber. Chiroq bo'lmoq. Kel, ikkalang kel. Sen arka ot. Arkada uzak olsun. Arkada oturayım. Boş atıyorum. Hamda da boş mıs? Kitaptan sok balvan. Uzun bizden. Oğa bik balvan. Uzun bizden okuşlardan. Yo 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 yo. Olsasın. Qahramon aka Xolbozorti nomidan 200 ming so'm. Ha, baka o'rgan. Yo'q, yo'q. Olsasan. Birdan chek beramiz endi. Mana uni olsin. Baqa shuncha bo'ladi. Ey, chiqinglar qani? Qo'y olasan. Yo'q. Yaxshi, mana bu davrani qilyapti. Bo'ldi, bu yerda o'tkizmanglar do'stlar, bo'ldi. Endi kattartiramiz. Bo'ldi, javlar o'tirishar. Yo'q, o'ziga kurashtirmang, bo'ldi. O'ziga kurashtirish yo'q endi, polvonlar. Bo'ldi. Og'ir bo'l kerak. Kek kek. Firdavs polvon, Qamashidan. Mangitdan Dilshod polvon o'zimizda Aqchivodan. Ikkalasiniki. Ikki polvonning nomi. Molodes. 200 ming so'm ikki polvonniki. Jamshid qarang. Jamshid. Mana. Tez tomonining 200 ming so'm bor. Bu ortib bo'lmaydi. Aylandırdık ki ikinci tamamı yıktı. Bana bir yamaz. Tamamı yıktı. Yok, almasın.